assalomu alaykum jigarlar, xullas sizlarga uzoq uzoqlarda bo'lgan musofirlarimiz, Navro'zga kelolmaganlarga bir qisqagina Navro'zimiz haqida bir rolik tayyorladim. Homiyimiz Sulton Barbeshovga kattakon rahmat. Qani videoni ko'ringlar. Sankt-Peterburgda yurgan vatandoshlarimiz uchun maxsus Sultan Barber Shopiga O'zbekiston havosini olib kelgan eng zo'r 4 ta barberlar soch va soqolingizni eng yuqori sifatda parashlash uchun yetib kelishdi. Sultan Barber Shopida sultonlardek dam olishingiz uchun choy, kofe va kalyan bepul tayyorlab beriladi. Bizda zerikmaslik PlayStation o'ynab kutib turishingiz mumkin. Soch va soqolingizni siz aytgandek, sizga yarashadigan oxirgi modada parashlab qo'yishadi. Eng asosiysi, agar sizga prichёска yoqmasa, pul bermaysiz. 100% garantiya. Jigarlarim. Rahmat qo'yish kelganlaring uchun. Bu birinchi qadam deyman mana shu narsani. Xudo xohlasa bu safar konkretni 500 kishi, 1 million kishi yig'ilib o'tiradigan bo'lamiz. Bu как birlikda bu nima deydi? Ko'pchilik endi anaqa biz ko'p gapirmayman, to'g'risi reklamaga. Mana Tojikistondan ham mana ko'pchilik kelganda, to'g'risi. Blogerlar ham, mana aka-ukalarimiz ham ko'pchilik kelgan, opalar ham hamma qo'ldan kelgancha yordam qildi mana shunday situatsiyaga. Masalan, juda ham bir trudno bo'lib qolgan joyda. Hammalaringga rahmat. Poddeshka uchun hammalaringga. Xudo xohlasa bundan ham zo'r o'tiramiz. Sog' bo'lgan. Incha oqshom falakda oy guzari botganda zuhra yulduz miltirab xira xanda otganda ruhimda bir mayuslik sokinlik uyg'otganda men seni iska oldim birinchi muhabbatim nudo bergin qaydasan sharifanga quloq tutib sirli tushlar ko'ribmas bar dunyoni unutding tongda turib nomingga ushbu she'rimni bitdim tongda turib Abdulla ushbu she'rini bitdi dildagi ohim mani birinchi muhabbatim yolg'iz Allohim mani birinchi muhabbatim aytmaganlar dunyoda insonni ikki donagina do'sti bo'lar ekan birinchisi Alloh ikkinchisi sizni bizni yorug' dunyoga keltirgan aziz zotlar onajonlarimiz ekan ana endi azizlar shuni yaxshilab ikki qo'lingizga qo'yib olingki insonni uchinchi do'sti ham bor ekan Alloh tomonidan berilgan yaxshi bir do'st bor ekan umring bersang yashayversang to'liq ayting kimning 100 yil yashagisi yo'q lek ko'ngil tubida yuz ochar bir cho'q bir kunda bir soat do'st uchun yasha qafasga sig'maydi orzular qushi joningni chimchilar ro'zg'or tashvishi ayt poyon topgayma bu dunyo ishlari bir kunda bir soat
دوست چن یشه دسترخان تولدرمه تابکن اینه قوی میل قدق تتمه دیدار گتوی استانه اینده کلوب کرسد گنده بوی بر کنده بر ساعت دوست چن یشه کمدر پل چن کمدر گل چن یشه قیاش ککته کویب نر اچن یشه سمن دیدار تابکن در اچن یشه بر کنده بر ساعت دوست چن یشه نی بولسه بولسن خر آن عزیزدر منشی بلوگرلر بولسن آن گلدراز قسنگیدن ایمیسر ازبکستان خلقگه یعنی بر بارا بزنه کورب ترگم بطن خلقمزگه پرشیزنه منشی منشی بو قربان همدان و تاجیکستان دوشنبه شهردن استاد یعنی جفت بوسن جانان بونه من دیم همانی کدوره سلم کلگم فقیر لرنی یعنی یاندوره سلم قیافت جان یز یاش کدور انا شلدا توره سلم یاش باشین برن هر یرده یالغیز یوره سلم ای مهر کلال کوچسی دن اتمه ینم کلوایه özüm onu gülay ey yaşırak küydüresen kayge barırsan bir ahtar seme topulmaysan kayda yürürsen savga bir ayın bar mı seni asli mekanın canımlı bir ay İşk dükkanını kayda kurursan ey mihri külal köçesinden ötme yanım kilvay köp yaşa Nasmaga to'g'ri keldi. Qo'ylasim aka. Ha, mana sim aka. Yaxshimisizlar, zo'rmisizlar? Boshlaringlar, kelinglar. Kelinglar. Davom et. Yana bitta taqdim. Хорошее блюдо. А как вы думаете, с чего она готовлена? Ну, я уже знаю. Да? Откуда вы знаете? Ну, вы сказали. Ну, попробуйте. Я попробую. До этого не знали, да? Да, не знал. Ну, все, спасибо. Ну, как вам? Спасибо, понравилось. Приятно. Сегодня я... Узина Танашина, хаядан бурасла? Арамин, Узбекистан, Кашкадария, Улиятта, Чрахсман, Челджима, Худжавагидамбан. Мене, Аллаха шкур, мене бяхта мусафру юрудик. Akalarımız, ökelerimiz, homilerimiz tam ondan Sumalak, Oş, Navruz bayramlar uyuşturulubdi. Biz bundan cüdeyim kursamız. Sumalak'da ahir gümerde 2016 yıl yiyordum. Uşepeydini isteyen bana 2019 yıl. Rahmet hem akalarımızga, ben şokta Sumalak'la yiyiş nasip oldu bizge. Nasipse içkerde yani hal bayramımız devam et yaptı. 2016 yıldı geçe buluş adı yaptı. Bizde kursamız cüdeyim. Rahmet taşıma. Bugün çıralı keçemiz tecrübe yedik. Manışı çıralı keçemiz avcandı. Rahmat sizga Navruz muborak bo'lsin. Umri ziyoda bo'lsin aka, marhamat. Kelgan bo'ladi, Alloh tilaydi. 300 podvis. Navruz sal orqaroqda olsa ham bo'ladi, bundan orqaroq. Shuncha o'zbeklar yig'ilibdi, men juda xursandman. Buni kutmagan edim. Xalqada gapirdim. To'g'risi, yo'q, hozir hayrondaman nimaga? Shuncha odam bugun 2 kundan beri harakat qilyapmiz. 2 sutkadan beri. Kesak odam ko'lib ketibdi. Qiziq hurmatimizdan. Faqat biz emas, bizning bayramimiz. O'zbek, tojik, qirg'iz, qozoq kim bo'lsa hammamizning bayramimiz. Ozarbayjon hamma o'sha o'ziga bayram deb biladigan insonlarning bayrami. Shunchalik hurmat qilib, shuncha odam yig'ilibdi, men juda xursandman. Bu narsani tashkillashtirish o'zi oson bo'lmagan. Shavkat aka, Nasim aka, yana shu yerdagi
Assalomu alaykum, hurmatli aziz do'stlar. Sizlar bilan men Jamshid Ismatov. Bugungi mana shu bahor ayyomida yasharish, yangilanish fasli bo'lgan Navro'zi olamda sizlarni ko'rib turgandan men bag'oyatda xursandman. Boya Nasim Xolov aytgandek, jigarlarim deydi-ku. Ana shu Nasim Xolov bilan, Nasim Xolov bu yoqqa keling. Bu o'zbek auditoriyasini yig'ish juda qiyin. Agar boshqa millat bo'lsa, masalan rus bo'lsa, amerikans bo'lsa, ularni yig'ish oson bo'lishi mumkindir. Lekin o'zbekda bitta gap bor-da, ota-bobolarimizda bir naql bor. O'zbek o'ziga bek. Hamisha mana shunaqa bekligimiz yo'qolmasin. Nasim Xolov bilan bizlar ijodimizni mana shu shov-shuv TV'da boshlab, kechani kecha, kunduzni kunduz demay montajlar qilib, xalqni gapiga ham, so'kishiga ham har qanday holat bilan mana shu bugunga yetib kelgan ekanmiz. Bundan bag'oyatda xursandmiz. Shuning uchun men hozir bitta so'z isboti bilan deydi, onajonlarimiz mana shu sumalakni qo'zg'agani uchun onalar haqida bitta zo'r bitta gapim bor. Endi bu xalq artistlari aytganini bir hikoya qilamiz. Ko'nglim qolsa bulbuldan ham guldan ham. Qolar bo'lsam bir kun axir tildan ham. Agar bir zot yig'lasa chin dildan ham. Onam yig'lar, onam yig'lar, onam u. Osmonlarga osmonlar tor bo'lib ketsa deydi. Ona jonim ruhim osmonlarga uchsa deydi. Tik turib oyog'ida duo qilgan onajonlarimiz mana shu O'zbekistonda turib bizni duo qilyapti. Biz Xudoga ming qatla shukr. Serquyosh O'zbekiston, tinch osmon ostida yashayotgan o'zbeklarga yana bir bor katta rahmat. Qo'limiz ko'ksimizda. Like'ni bosinglar.